Assalomu alaykum azizlar, Brand Name kanaliga xush kelibsiz. Bugun yana bir noodatiy darsni ko'rib chiqamiz. 75-chi darsga yetib keldik. One hamda ones boshqa bir degan ma'noni anglatadi va bularni bir boshdan ko'rib chiqamiz. One ya'ni bir ma'nosida. These chocolates are good. These chocolates are good. Bu shokoladlar yaxshi. Would you like one? Would you like one? Xohlaysanmi bu shokoladdan? Would you like one? Ya'ni would you like a chocolate? Would you like a chocolate? Shokolad xohlaysanmi demoqchi one. Ya'ni a chocolate, an apple shunday ma'noda tarjima qilinadi. I need a pen. Do you have one? Menga ruchka kerak. I need a pen. Do you have one? Senda boshqa bormi? Yana bir bormi? Do you have a pen deyishimiz ham mumkin. Is there a bank near here? Is there a bank near here? Yaqinroqda bank bormi? Bu yerga yaqinroq bank bormi? Yes, there is one at the end of this street. Yes, there is one at the end of this street. Ha, bu ko'chaning oxirida bor. Ya'ni one ning o'rniga a bank deyishimiz mumkin. There is a bank at the end of this street. Bu ko'chaning oxirida bank bor. One and ones. One birlikda, ones ko'plikda. One singular. Which one do you want? Which one do you want? Qaysi birini xohlaysiz? This one. This one. Buni xohlayman. Ones plural. Which ones do you want? Which ones do you want? Qaysi birini xohlaysiz? E'tibor bersanglar, gul ikkita gul turibdi. Endi ikkalasi ham alohida ko'pgina gul. Qaysi birini xohlaysiz? The white ones. The white ones. Oqini xohlayman. One head yoki one car, one girl shunday holatda bo'lishi mumkin. Ko'plikda esa ones, flowers, cars, girls. Umumiy qilib aytganda one birlikda, ones ko'plik holatda qo'llaniladi. This one yoki that one. Shu. Which cars is yours? This one or that one? Qaysi mashina sizniki? Bumi? O'sha qo'lda tekizib. Bumi yoki anavimi deb aytmoqchi. These, those or these ones, those ones. Which flowers do you want? These or those? These ones or those ones? Ya'ni mana bu gul yoqdimi yoki ana bu gul yoqdimi deb aytishimiz mumkin. The one. Which hotel did you stay at? Which hotel did you stay at? Qaysi mehmonxonada qoldingiz? The one opposite the station. The one opposite the station. Stansiyani ro'parasidagi. I found this key. Is it the one you lost? I found this key. Is it the one you lost? Men kalitni topdim. O'sha sen yo'qotganlardan birini topdim. The ones. Ko'plikda. Which books are yours? Which books are yours? Qaysi kitoblar sizniki? The ones on the table. Stol ustidagilari. I found these keys. Are they the ones you lost? I found these keys. Are they the ones you lost? Kalitlarni topdim. O'sha siz yo'qotganlarda. The one. I don't like the black coat, but I like the brown one. I don't like the black coat. Men qora paltoni yoqtirmayman, but I like the brown one. Lekin jigar rangini yoqtiraman. Don't buy that camera. Buy the other one. Don't buy that camera. Buy the other one. Kamera sotib olmang, boshqasini sotib oling. The ones ko'plikda. I don't like the red shoes, but I like the green ones. I don't like the red shoes. Qizil oyoq kiyimlar yoqmadi, but I like the green ones. Lekin yashil yoqdi. Don't buy those apples, buy the other ones. Don't buy those apples. Bu olmalarni sotib olmang. Buy the other ones. Boshqasini sotib oling. An yoki one. This cup is dirty. Can I have a clean one? This cup is dirty. Can I have a clean one? Bu kruchka kir ekan, boshqasini olsam bo'ladimi? Boshqa toza kruchka olsam bo'ladimi?
That biscuit was nice. I'm going to have another one. That biscuit was nice. I am going to have another one. Bu bisküvi juda ham yaxshi edi. Boshqa bir olsam bo'ladimi? Some ones. These cups are dirty. Can we have some clean ones? These cups are dirty. Bu kruşkalar kir ekan. Can we have some clean ones? Tozalardan olsak bo'ladimi? My shoes are very old. I'm going to buy some new ones. My shoes are very old. I am going to buy some new. Mening oyoq kiyimlari eskirib ketdi, juda eski. Men yangi oyoq kiyimlar sotib olishim kerak. Bugungi mavzularimiz shulardan iborat. Xudo xohlasa foydali va samarali bo'ldi, degan umiddaman. Agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Shunda har bir ko'rilgan yangi darsni o'tkazib yubormaysiz. E'tiborlar uchun rahmat. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Xayr, salomat bo'linglar.